Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar. Assalomu alaykum, bugungi loyihamizga tashrif buyurgan aziz talabalar. Assalomu alaykum deymiz, hurmatli Samarqand qishloq xo'jaligi instituti talabalari hamda barcha mana bu yerda yig'ilib turgan mehmonlarimiz. Sizning e'tiboringizga STV telekanali orqali yangi loyiha taqdim etiladi. Bu Hamsa deb nomlangan aktyorlik o'yini, demak, milliy loyiha. Timur, umuman olganda Hamsa deganda siz nimani tushunasiz? Hamsa deganda men Alisher Navoiyning eng buyuk asari, Beshlik Hamsa asarini esga olaman. Darhaqiqat, demak, anglab olgan bo'lsalaringiz, qadrli teletomoshabinlar, ushbu o'yinimiz milliy o'yin, Hamsa o'yini, demak, beshlikdan iborat bo'ladi. Ushbu o'yinda tanlovda 5 ta jamoa ishtirok etadi, 5 ta shart asosida bellashadi va final bosqichida ham 5 ta jamoa qatnashishi shart. Shu bois bugungi jamoalarimiz ham 5 ta va 5 shart asosida bellashadi. Saralash bosqichining ilk jamoalari bu Samarqand davlat qishloq xo'jaligi institutining 5 ta fakulteti. Demak, bellashuvlarni boshlaymiz. Qadrli teletomoshabinlar, bugungi bellashuvlarda qoraversa butun loyiha davomida menga Samarqand davlat tibbiyot institutining talabasi hamda Kamolot stipendiyasi sohibi Timur Kamalov yordam beradilar. E'tiborlaringizni endi jamoalarimizga qaratamiz va birma-bir biz jamoalarni davraga taklif etamiz. Marhamat. Demak, guldiroz qarsaklar ostida kutib olamiz. Birinchi jamoa, birinchi fakultet, menejment fakultetiga bir chiroyli qarsaklar bo'lsa. Guldiroz qarsaklar bo'lsin aziz do'stlar, guldiroz qarsaklar. Keldik jamoa, zootexnika jamoasi. Uchinchi jamoamiz bu veterinariya fakulteti, marhamat, qarsaklar bo'lsin. Endi esa chiroyli qarsaklaringiz yordamida biz navbatdagi jamoa, mexanizatsiya jamoasini taklif etamiz. Bir chiroyli qarsaklar bo'lsin. Qishloq xo'jaligi. Oxirgi 5-chi jamoamiz kutib oling. Agronomiya fakulteti, marhamat aziz do'stlar. Qadrli teletomoshabinlar, mana jamoalarimiz sahnada saf tortib turishibdi. Demak, shartlarni bajarishga tayyor. Yuqorida aytganimizdek, bugungi teleloyihamiz 5 ta shartdan iborat. Har bir jamoada 5 tadan o'yinchi, 5 tadan ishtirokchi va 5 ta jamoa qatnashadi. Hakamlar hay'ati a'zolarini ham endi galma-gal tanishtirib o'tamiz. Yevrazia guruhi solisti Dilmurod Rahmatov. Marhamat, qarsaklar bo'lsin aziz do'stlar. Navbatdagi hakamlar hay'ati a'zosi O'zbekiston plastika raqsi 5 karra respublika chempioni Comedy Uz rezidenti Umid Ashurov. Samarqand qishloq xo'jalik instituti ma'naviyat bo'limi boshlig'i Shohrat Namozov, qarsaklar bo'lsin aziz do'stlar. Kamolat yoshlar ijtimoiy harakati Samarqand viloyat kengashi faoli Fazliddin Fayziyev. Jamoalarga birinchi shartga tayyorgarlik ko'rish uchun sahna ortiga ruxsat beramiz o'tishga. Marhamat. Rahmat. Oradan kunlar o'tdi. Do'stim, qalaysan? Men yig'ini haligidan ber. Nima beri? Ani kuni berdingku, o'shandan ber. Bo'lmay ketyapti, o'zi o'lib qolaman, o'lib. Ber, iltimos, topib ber. Soqqan bo'lsa bo'ldi, 10 talab ham topib bera olaman.
Aga tekin deganing-ku, tekin deganing-ku. Tug'ilgan kunim bo'lgan o'sha senga bir marta eridim-da, bir marta tekin deb. Bor, undan ko'ra tushunibdirman seni. Qiynalib ketyapsan, pul topib kelgin, beraman. Bilasan-ku, meni ham tirik qo'ymaydi ular agar senga bepulga tekinga berib yuborsam. Bor, bor, pul topib kel, undan ko'ra iloji yo'q, bera olmayman, bobo. Dadasi. Nima qidiryapsiz? Biror nimangiz yo'qotdingizmi? Nima qidiryapsiz? Pul yo'q. Pul yo'q. Axir yashirib qo'ygan pullaringni ber. Tez bo'l. Onangiz operatsiyasiga hamma pulni ishlatdik. Uyda umuman pul yo'q-ku. Ol, onangnikidan topib kel pulni. Chop. Tez bo'l. Bor yo'q oldida men senga pul olib kelmasang, qaytib kelma uyga. Tüştüm senden hem farzatlarımdan hem yok ol. Ayakara dostum iltimos kılamazım. İltimos. Yana kildiğim mi? İltimos ver. İltimos. Kulun bulaman, itin bulaman. İltimos topu ver bana. İltimos. Olup kılamamız. Olup. Ne madde sen etken mi kılasam? Ne madde sen etken yine kılaman fakat topu versen bu oldu. Bu oldu. Kürsetemez sen ya. Ano. Qora sumkali odam ko'rayapsan? Ha. Mana shu odamni sumkasini uxlatib kelishing kerak. Shuni olsam berasanmi? Ha, faqat pulga tushib qolsang sen meni, men seni tanimayman. Faqat hech kim bilmasligi kerak. O'z qilgan aybi uchun jazosini o'tamoqda. Boshchasan. Siqilma. Sen ham albatta chiqasan bu yerlardan. Ey aka. Bilasiz, men shunaqangi razil insonman. Men o'zimni nafratim, o'zimni kayfimni deb o'z oilamdan, o'z farzandlarimdan ayrilganman. O'zimni nafsimni deb birovlarni dasturxonini quritganman men aka. Shunaqangi razil insonman. Unday dema. Vatanimiz kechiruvchan. Bu yo'llardan albatta chiqasan. Xudo xolisa, bu ko'rlarni ko'rmaganday bo'lib ketasan. Faqat bu ishlarni qaytib qilmasliging kerak. Vatanimiz yuziga dog' tushirmasliging kerak. Agar aka, vatanimiz menga bir bora bo'lsa ham imkoniyat berganda, hamma ayblarimni yuvib, gunohlarimni yuvib, vatan uchun xizmat qilardim. Halol, pok ishlar bilan shug'ullanardim. Hatto ki farzandlarimni, oilamni qaytargan bo'lardim aka. O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 25 yilligi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasi prezidentining amnistiya to'g'risidagi farmoniga binoan quyidagi mahbuslar muddatidan oldin ozodlikka chiqarilsin. Mahbus Razzoqov, Salimov, Yusupov va hamda Imragimovlar chiqarilsin. Azizlar, vatanni sevadiganlar bo'ladi. Vatanni sevmaydiganlar bo'ladi. Vatanni sevadiganlari joyi inshaalloh jannatdan bo'ladi. Sevmaydiganlarchi, sevmaydiganlar bir do'zoxlarda xor bo'ladi. Vatanning bir parcha tuprog'iga zor bo'ladi. Esimda, yoshligimda maktabda majlisda otam bilan borganman. Shunda ustozimiz vatan haqida gapirib ketdilar va otam o'rnidan turdilar. Va men undan so'radim. "Ota, nimaga o'rningizdan turdingiz?" deganimda,
vatan haqida gap borganda o'rnidan turib eshitish kerak. Shodon kunim yo'l o'tkazsin. Nodon kunim yo'l. Qadrli teletomoshabinlar, bu menejment fakultetining chiqishi edi. Bu yerda drama, tragediya yo'nalishi bo'yicha ular o'z chiqishlarini namoyish etishdi. Ushbu chiqishda ushbu shartda tomoshabinni yig'latish yoki o'ylantirish kerak edi. Sahna chiqishida hozirgi kunda dolzar bo'lgan muammolar hamda ularning yechimi topilishi kerak edi. Agar ushbu shart hakamlar hay'ati a'zolari tomonidan baholangan bo'lsa, biz ularga yuzlanamiz. 5-5-5-5. A'lo daraja. Demak, a'lo darajada ushbu shart bajarilibdi. Drama tragediya yo'nalishi bo'yicha zootexniya jamoasi, marhamat. Oyijon, dadajon. Oy, dada, meni tabriklaysizlar. Endi men talabaman. E, malades, otog'ir. Rahmat, rahmat. Rahmat. Tilayman, bolam, martabang bundan-da ulug' bo'lsin. Rahmat, oyijon, rahmat. Faqat shu to'lov shartnoma asosida kiribman-da. Bolam, Xudoning yetkazganiga shukr. Onasi, o'g'lim, nimani o'ylaysan? Mana men borman-ku. Onasi, nima qilib o'tirsan? Bor, oshni qil. O'g'lim, do'stlaringni chaqir, ziyofat qilib beraman. Rahmat, dadajon. Ya, assalomu alaykum aka. Ey, va alaykum assalom. Yaxshisiz? Ke, uka, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. A, ijaraga turar ekanman-da shu yerda. Ha, studentmisan deyman. Ha, aka, shu yerdagi institutda o'qiyman aka. Ha, isming nima? Ma'ruf aka. Ha, ha. A, men shu institut yonidagi oshxonada oshpaz bo'lamiz. Ha ha. A, endi qo'lingizdan shirin-shirin ovqatlar yerkanmiz-da. Endi nima turibsan, o'tirqani bir? A, endi yaxshi kunda yaxshi insonlar uchraydi degandek, a, bugun biz tug'ilgan kun edi. Ye, aka, tabriklayman aka. Rahmat, rahmat. A, endi shunday yaxshi kunda bir 50 yillik olamiz-da. Yo'q, aka, uzr, men ichmayman aka. Yo'q, aka, qo'yib o'tirmang, ichmayman, uzr. A, endi sen oliy ma'lumotlisan, a, biz bir oddiy oshpaz bo'lsak, ichmaysan-da bizdan qulda. Hay aka, mayli so'zingiz yerda qolmasin aka, shu bugun olaylik. Sog'lik uchun. Alo, Ma'ruf, qayerdasan? Nega darslarga kelmayapsan? Bu turishda o'qishdan haydalasan-ku. Domla, ko'nglimga hech narsa sig'maydi. Onam vafot etdi. Assalomu alaykum, xola. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Keling, keling. Ma'ruflarning uyimi? Ha, ha, ma'ruflarning uyi shu yer. Xola, endi bandalik. Nimalar deyapsiz? Tushunmayapman. Nimaga bandalik? Tinchlikmi? Tinchlikmi onasi? Topib bering. Nimalar deyapsiz? Kimdir menga tushuntirib beradimi? Nima gap bo'lyapti? Siz kim bo'lasiz, Ma'ruf? Men Ma'rufning otasiman. Bu kishim kim bo'ladi? Onasi bu. Ma'ruf. Onam olamdan o'tgandi degandi. Yo'q. Yo'q, meni o'g'lim unaqa deyish mumkin emas. Ma'rufdami? Ma'ruf uydami? Yo'q, o'qishga ketgan. Dadasi, telefon qiling, telefon. Yo'q, ko'tarmayapti. Men Ma'rufning kvartirasini bilaman. Yuringlar men bilan. Bumiz tezda boraylik. Yuring. Yur, onasi. Vaqt qara. Vaqt amilla mahal bo'ldi. O'g'lingdan haligacha darak yo'q. Qayerlarda yuribdi ekan mening bolam? Mana. Ey! Bu nima o'xil? Bu nima yurish? Eh, bolam, nimalar qilib yuribsan? Qayerlarda yuribsan, bolam? Ey! Bolam! Seni deb o'qqa, cho'qqa ursam yurishingni qara, nomard! Eh, bolam! Men sen uchun yashasam bu dunyoda, sen uchun men o'lgan ekanman-ku, bolam! O'lgan ekanman-ku! O'z onasini o'ldiga chiqargan farzandning ertangi kundan kim ham umid qilar edi? Oyijon,
Oyijon meni kechiring oyijon. Bola. Qanchalar orzu oyog'im edi. Sen oddiy bir shishaga alishdingmi bolam? Oddiy bir shishaga. Oyijon meni kechiring oyijon. Onasi ketdi. O'g'ilni kechiring. Topmoq, yo'qotmoqdir. Yo'qotmoq, topmoq. Ushbu jamoaning chiqishlari hakamlar hay'ati tomonidan qanday ballar asosida baholanadi? Marhamat. Demak, zootexnika jamoasiga baho qo'yilgan baholar 5 5 5 5 baho. Qarsaklar bo'lsin. Qarshi olamiz. Veterinariya guruhi. Marhamat. Marhamat. 10ing uchun qamoqxonada eng tansiq narsa qog'oz edi. U hamma joydan faqat qog'oz qidirardi. Bir daqiqa sayrga olib chiqishsa, devorlar tagida sarg'ayib, g'ijim bo'lib yotgan bir parcha qog'oz topib olib, boshi osmonga yetardi. Ana shunday ming mashaqqatlar bilan yiqqan qog'ozlari bir kun qo'l yozmaga aylandi. Endi uni nima qilib bo'lsa ham tashqariga, odamlarga yetkazish zarur edi. Lekin qanday qilib? U turma boshlig'iga murojaat qildi. Meni qabul qilishingizni so'rayman deb qayta-qayta so'rayverdi. Nihoyat boshliq zerikdi. Qahraton qish kunlarining birida uni qabul qildi. Salomatlik tilayman o'rta boshliq. Erkin. Shoir Sifat Mahbus siz bilan ko'rishni so'ramoqda. Yana o'sha telba Mahbusmi? Xuddi shunday. Yo'qot uni. Xo'p bo'ladi. To'xta. Olib kelchi, tinglaylik. Xo'p bo'ladi. O'rta boshliq, shu qo'lyozmalarni xalq ko'rsa degandim. Oqlanmasam ham, balki. Yoqa ber. Bir telba mahbus bo'lsang, senga bularni kim qo'yibdi? Bir ahmoq bo'lsang xolos. Sen odamni sana. Iflos. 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 Yo'qot buni. Iflos. U yana o'sha zax va qorong'u xonada o'ziga keldi. Meni u ablaqning oldiga kim boshlab bordi? Shu oyoqlarimmi? Men ularni hozir chopib tashlayman. Yo'q. Meni u yoqqa mana shu bosh boshlab bordi. Nahotki bu boshda zarra aql bo'lmasa. Nahotki shuncha jidoliklardan keyin ham bu ko'zim ochilmadi. O'rta boshliq Telba Mahbus vafot etdi. Nima? Qachon? Hozir. Qayrama, yomon dema hech. Seni katta qilgan vatanni kim deydilar eshigin burib, beshigini tepgan odamni. Ey Xudo! Kim edi bu adib? Qodiriymi, Cho'lponmi yoki Usmon Nosirmi? Jasadni o'z oilasiga qaytaring. Xo'p bo'ladi. Ushbu fakultetga qo'yilgan ballar.
Marhamat. 5, 4, 5, 5 ballar. Keyingi jamoa mexanizatsiya jamoasi. Marhamat. Kutib oling. Qalbimning mungli nolasi, ko'zlarim sog'in jolasi onam. Yuragimning dard tolasi, qalbimning mungli nolasi, dardim ayta olmay berkitgan. Hasratlarim ichga yutgan, dardim ayta olmay berkitgan. Mening kelishim zor kutgan onam. Onam, onam. Mening yo'qotgan boyligim, yuzlari yorug' oyligim. Mening yo'qotgan boyligim, g'animatim chiroyligim onam. G'animatim chiroyligim onam. Yayrab qunab yurmaganim, davru davron surmaganim. Yayrab qunab yurmaganim, davru davron surmaganim. So'nggi dam ulgurmaganim onam. So'nggi damda ulgurmagan onam. Darduzdan birlam qarib, ko'zlari meni axtarib. Darduzdan birlam qarib, ko'zlari meni axtarib. Vidolashmay ketgan g'arib omonatgina mehmonim, yolg'izim tanho insonim. So'nggi so'zlari armonim onam. Onam. Umri sokin g'amginginam, endi manguga jimginam, yuvashginam, mo'minginam onam. Yuzlari yorug' oyligim, mening yo'qotgan boyligim, g'animatim chiroyligim onam. Onam, onam. Og'ziga siqqan bitta don polaponim to'ydila oladi. Aytkinchi sen muqaddas inson, sening nafsing qachon to'yadi? Eng bokira tuyg'ular uzra bosibman men bosgandek xazon. Afsuslarim aytay bir bora, bag'ringizga bosing onajon.
ballarga o'tamiz. Hakamlar hay'ati a'zolari bu shartni 5lik ballari asosida balladilar. Rahmat deymiz. Demak, keyingi jamoamiz kutib oling, agronomiya fakulteti. Marhamat. Marhamat. O'rta kelmaydi u. Nimaga? 2 marta, 3 marta shunaqa deb bahona qilib ketgan u. O'zi sam kelmaysan. Choyxonaga qatnashmaysan birinchidan. O'rtam 2 marta, 3 marta menga pand qilsa qanday kelaman men bu yerga? Qanaqa? Shunaqami u bola? Yo'q, yaxshi bo'lar. Bilmasam. Bilasan-ku. O'zi ishi bor. Mayli xo'p. Ha, o'rtoq qandaysan? Ha, kecha nima ketdi? O'rtoq, yaxshimisan? Kecha shu desang bir ikkita ishlar chiqib qoldi shunga. Ular telefon qildi, kelmayman deb aytgansan. Ha, ishlab o'rida bora olmagandim shunga o'rtoq. Ha, sen orqangdan gap qildik ular kecha. Qanaqa gap? Shunaqa pand bergansanmi, kim yaratdi o'sha? Yo'q, qo'ysang-chi, ular do'stlarim-ku, qanaqa? Bunaqa gap bo'lishi mumkin emas. Ha, o'rtoq, men shoshilyapdim, ishlar bor-da, o'rtoq, uchrashamiz may. Bilmadim, u Boburni telefoni o'chiq ekan, u Davronga telefon qilganda hozir kelaman degandi. A, Boburchi? O'chiq, u kechadan beri telefon qilyapman, olmaydi. Nimaga? Bilmadim, endi biron ishi bordir-da, yo'q. Svet yo'qmi uyida? Yana boshlandi-da. Ha, chaqcha ko'rdingmi uni? Sir ekan lekin. Menga ham yoqdi. Gratchilik qanaqa? Yana olim ham keldi. Ha, o'rtoq, qandaysan? Qandaysan? Yaxshimi, o'tirchi? O'rtoq, qandaysan, yaxshimisan? Yaxshi, xudo. Telefon qillaring unga? Ha, ishi bor uni. Ishi bor. A, kelmaydi u jara. Nimaga? Yana kelmaydi. Ana shu gapingni qo'y. Ha, jara, qandaysan? O'zi guli qanday guli? Yaxshi, yuribdi, xudoga shukr. Kecha ko'rdim 8-chi marta Dil Davron bilan yurgandi. Qo'lida parad. Nima deyapsan? Asillashapsanmi, o'rtoq? Tushunmadim. Sen nima deganingni bilasanmi? Ha, kecha parad bilan yurgandi. Kim bilan? Davron bilan parad. O'y, menga qara. Bo'ldi, o'rtoq, o'zingni bos. Ol qulingni. O'ylayapsanmi nima deyotganingni? U o'rtog'imiz bo'lsa, bilmadim. Qanday, yaxshimi? Qandaysan, o'rtoq? Tinchmisan, yaxshi raham. Ha, kecha kelmadilaring? Qayerga? Choyxonaga. Qanaqa choyxona, o'rtoq? Ha, telefon qildimi senga? Kim? Damir, Aziz. Yo'q, undan xabarim yo'q. Sen xabaring bormi? Ha. To'xta. Kecha 8-chi bor esingdami? Ha, esimda. Uni o'rtog'i seni ko'rgan ekan, Gulning o'rtog'i. Uni Damirning o'rtog'i seni ko'rgan ekan, Guli sevgani bilan, qizi bilan. Yo'q, o'rtoq, qo'ysang-chi unaqa gaplarni. Xabarim yo'q unaqa gaplardan. O'kay, qassiga seni o'kaymi, buni singlisimi bilan shu bilan gaplashmoqchi. Balkim seni singling bilan bo'lsa kerak u kichiro. O'rtoq, o'zingni bos. Sen o'rtog'im qanday oldindan o'topan o'rtoq? Sen bu so'nggi jamoamizning chiqishi edi ushbu shart bo'yicha. Demak, avvalo biz hakamlar hay'atiga yuzlanamiz, ulardan ballarni eshitamiz. Tayyormi? Marhamat. 3 2 Demak, 3 4 Demak, biz keyingi shartga o'tamiz. Bu shartga biz effekt noyob iste'dod deb ushbu shartni nomladik. Bunda ishtirokchilar o'z chiqishlari bilan tomoshabinlarni hayratda qoldirishlari kerak. Agarda iloji bo'lsa, agar barcha ishtirokchilarni mana shu sahnamizga taklif qilsak-da, hamda ikkinchi shartimiz, effekt shartini boshlasak. Marhamat, Guldiroz qarsaklaringiz ostida albatta. Ikkinchi shartimiz effekt yoki noyob iste'dod, zootexnika jamoasi. Marhamat. Dahshat. Alo, darajada. Ikkinchi jamoamiz veterinariya jamoasi. Marhamat, taklif qilamiz sahnaga. Demak, rahmat deymiz, rahmat. Uchinchi, demak, ishtirokchilarimiz mexanizatsiya jamoasi. Marhamat.
demak akalarini chaqirishga borgan ekan. Слышь, ты что такая дерзкая, а? А? Demak, rahmat deymiz mexanizatsiya jamoasiga. Demak, keyingi ishtirokchilarimiz agronomiya fakulteti, marhamat. Xo'sh, qani. Ey, bugun. A, bu 1200. Mana. Ha. Militsiya.